Assalomu alaykum, do'stlar. Адлерский xo'rozlarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa, mana. Xo'sh, 40 taga yaqin xo'rozimiz bor. Bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Manzilimiz Qashqadaryo, Yakkabog'danmiz. 12 ta viloyatga доставка miz bor. Xo'p, hammasi qichqirgan xo'rozlar. Ichida makyonlari yo'q. Xo'rozlarimiz shu 5-6 oylik xo'rozlar, yosh xo'roz hali. Bularni оптом ga 120 mingdan qilib beramiz. Hammasini bitta joyga oladigan odamga. Donaga bo'lsa 150 dan qilib beramiz. Оптом oladiganlarga yana oz-moz kami bor, kelishtirib beramiz. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati, Yakkabog' tumanidanmiz. Доставка larimiz отдельно pullik bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqishlaring mumkin. Rahmat hammaga.